Всем привет! Hammaga salom. Mexaluxdagi Yuraman. Мы сегодня гости. Biznikiga bugun mehmon keldi. Bu mehmonimiz Gonkonglik ustoz Shifu. Bu ustozimizni butun dunyo bo'yicha eng yaxshi shubalar dizayneri sifatida tanishadi. Mister Yu, siz birinchi marta O'zbekistonga tashrif buyurdingiz. Taassurotlar qanaqa? 觉得怎么样？嗯，非常好。 Juda ham chiroyli shahar va odamlari ham xuddi shahardek go'zal. 是吧？ Shahar ham, odamlari ham yaxshi. 对对对。 To'g'ri, qo'shilaman. Iltimos! Iltimos! 于总，那个 Gonkongdan O'zbekistongacha taxminan 10 ming kilometr faqat Mexaluxni ko'rish uchun tashrif buyurdingiz, shundaymi? А, Mana demak bir necha kundan beri Toshkent va Samarqandda joylashgan shuba do'konlarimni kuzatyapsiz. Nima deb o'ylaysiz, O'zbekistonga yana qanday yangiliklar, yangi modellar va yangi qaysi trenddagi modalar kerak bo'ladi? 可以的。 Mehmon baribir bo'sh qo'l bilan kelmaydi. Men ham bo'sh qo'l bilan kelganim yo'q. Gonkongdagi eng so'nggi dizayndagi, eng so'nggi modeldagi shubalarni o'zim bilan olib kelganman. 等于是就于总 Dizaynlarni 亲自设 ustida 计。 shaxsan o'zingiz ishlaganmisiz? 好，可以。那我们 Ha, 可以 ularni ustida shaxsan o'zim ishlaganman va hozir bir nechtalarini o'zim bilan olib kelganman. Keling, unda hozir gapni cho'zmasdan butun dunyoda trendga aylangan modellarni o'z ko'zimiz bilan ko'ramiz. 于总，这是你 Mr. Yu, yangi aytgan modellaringiz mana shularmi? 对，今年做的。 Mana qarshingizda umuman bo'yalmagan некрашенный натуральный bo'lgan qora brilliant. Rospis yoqasi esa haqiqiy соболь. Keyingi modelimizga esa juda ham katta yoqa qo'yganmiz. Shuning uchun ham uni ko'rinishi juda ham богатый bo'lgan. Bu haqiqiy финский мех dan bo'lgan va unga 10 yil, 20 yil umuman hech narsa qilmaydi. Rangi ham tabiiy. 是这个。 Navbatdagi modelni tikish juda ham qiyin. Финский мех, натуральный rang. Bu modelni tikish juda ham qiyin. Bu modelni har doim biz faqat qo'lda tiktiramiz. Asosan meni barcha modellarim qo'lda tikiladi. Chunki qanchalar qo'lda tikilsa, shunchalar unga ishonch ko'proq bo'ladi. Hattoki ichini ochib ko'rsatishim mumkin. Qo'l mehnati juda ham qadrli, chunki ular umuman nuqsonsiz bo'ladi. Mana bu hoshiyalarni aniq va tiniqligiga ahamiyat 一针 bering. 一线工人 Bu modelim Italiya va Amerikada juda ham ommabop va mashhurlikka erishgan modelim hisoblanadi. Hozirgi kunda соболь yoqalar dunyo bo'yicha eng oldi modalarda turadi. Chunki bu yoqalar hech qachon modasini o'zgartirmaydi. Bu modelimiz ham umuman некрашенный, aynan shu rangdagi hayvonlar terisidan yasalgan. Eng qizig'i, sizlarda bu rangga jigarrang yoki kofe rang yoki ochroq qandaydir jigarrang deyishadi, lekin asli buni haqiqiy nomi yo'q. Shunchaki соболь rang deyiladi xolos. 希望我们 Mana demak qarshingizda dunyo tan olgan dizayner gonkonglik ustoz shaxsan o'zi olib kelgan shubalarni bemalol kelib Mexaluxdan sotib olishingiz mumkin.